Ular reklama qilyaptimi endi? Ha, ko'taray. Ketdi. Assalomu alaykum, haligi bolani obunachilari, salomatmisizlar, omonmisizlar? Bugun E'tiborona to'yxonasida hofizimiz Muhammad Yusuf bilan mohir sozandalarimiz bilan xizmatdamiz. Assalomu alaykum, azizlar. Mana hammamiz xizmatdamiz. Mana usulchimiz, mana Davronjon dovullari bilan bugun mana xizmatda. Normatjon o'ynaydi mana arganlari bilan. Nodir aka mana apparatda, mana inspektorchimiz. Salomat bo'ling. Iya, gap yo'q, mana akangda o'zimiz ukaxonamiz. Oxunjon. Mana ustozimiz Bahrom aka mana arganda, mana garmoniyalari bilan. Doiralarda mana mehmon keldi. Haloljon, Gap yo'q, haloljon. Bizni kuzatishda davom etinglar.